To'g'ri bundoq qilisha olasizlarmi, sikisha olasizlar? Yo'q, man boshlamayman. Kishi yotaveradimi? Qanaqa qilib boshlaysiz? Yalaman, silaman, so'raman, massaj qilaman. Undan keyin tikka bo'lib turadi. Tikka bo'lgandan keyin man chiqaman ustilariga. Chiqib, turadigan joyga to'g'rilayman. Qayerga? Hammamizga. Bu yerga to'g'rilab, o'zimni o'sha yerga sekin yengashtiraman. Kirgizaman. Turadi. Qo'ziq o'tiraman-da. Ha. O'tirganimdan keyin o'zim o'tirib turaman ustilarida. Yotaveradimi? Ha, keyin tez-tez o'tirib turaman, keyin o'rog'i chiqarib olaman o'zim. Qayerga chiqarib olasiz? Ichimga. Ha? Ichimga, o'zimga. Nimani chiqarib olasiz? O'roqlarni. O'zim harakat qilib. Pastgami yo og'izgami? Og'zimga ham olib yutganman. Ha, yo'q-a? Ha. Qanaqa bo'ladi? Yaxshi, normal. Boshqa kishi bilan hech qilmaganmiz? Boshqa kishi bilan hech qilmaganmiz deyman. Nimaga? Nimaga endi so'radim, qo'ydim-da. Qilganman. Kim bilan? Melisa akam bilan. Kim u Melisa akam? O'zimni eski tanishim. Ha, oldin qizligingizda tanishmiz. Nima? Qizliging? Ha, qizligimdagi uka bo'lib yurganmiz, keyin turmushga chiqqanimdan keyin. Ha? Qizligimizdagi uka bo'lib uchrashib yurardik. Qizlik erta tekkandan keyin bir marta bo'lganman. Yo'q. Nima eringizga turmaydimi siz shunaqa qilmaganingiz? Turadi. O'zi turadimi? Ha. Ha, bir chiqqandan keyin uxlaysizmi yo? Man to'g'risini aytaymi, manga kirish bersa ham to'lmayman. Yo'q-a? Qoniqmayman. Men bir to'yg'izib qo'yadiganman-da, o'zi shunaqa odatim o'zi. Men hayron qolibman, to'ymayman deganingiz. Ikki reys olib ham to'ymaganman, uch reys olib ham to'ymaganman. Nimaga endi shunaqa? Bilmayman. Mazasi yaxshimi sizga, yoqadimi? Yo'q-a? Ha, bir ikkalamiz ko'rishaylik. Bo'lmasam bir menikini ham yeb ko'raychi. To'xta. Qachon? Endi mana o'tib mana shu hafta. Qachon qaysi o'tib? Ertaga ko'rishib qo'ya qoladi. Ertaga endi bizda kollektiv o'tirishdi. Yig'ishdi, kollektiv o'tirish. Eringizni qarang, orqaga ham qiladi siz, ha? Qanaqa qilib qiladi orqaga? Orqaga men to'nqay beraman, shunda sayadim. Ha, kengayib ketmaganmi? Voy, u ha deb olaverman, aka. Ha. Ba'zi. Yo'q-a. Qanaqa narsa siz вообще siz eshitmagan ekan, shu bo'lmaki. Tasavvur qilibman. Nima? Qanaqa narsa sizda ham hozir tasavvur qilolmayapman. Nima, nima deyapsiz? Gaplaringizdan qiziqtirib qo'ydingiz meni o'zingizni. Yo'q. Bo'la qoling, tezda gapiring, yana shunaqa chiroyli gaplardan eshitgim kelibdi. Eshitgim kelibdi. Ketib qoladi-da o'zi istab qizlar. Yo'q, men ketmayman, istab ketmayman. Просто endi siz qachon kelishingizni siz kutaman, sabr qilaman, shuncha sabr qilaman. Umuman menga narsa qilmaganman begonalar bilan. Kim bilan bo'lgan? Ha, u yerda xotinim bilan bo'lganman, xolos. Boshqa hech kim bilan? Yo'q. Yo'q, bo'lmagan emas. Qarangki, nimaga endi shu narsa boshlanish, qayerdan boshlanib ketdi? Eringiz o'zi majburladimi og'zingga oldi? Ha. Menda xohish bo'lgan. Nima uchun? Bilmayman, men o'zim diskda ko'rib xohish paydo bo'lganman. Diskda ko'rib paydo bo'lgan. Shunaqami? Xo'jayinim bilan disk ko'rganman. Ha. Qanaqa disk? O'sha birga bo'ladigan. Seksmi? Ha. Ko'rganman. Man undagi narsalarni ko'rib, manda havas paydo bo'lgan. O'shanaqa qilsamchi deb. Nima degan? Ikkiga jinnimisan deganini. Keyin o'ylayotganlarda man sekinlik bilan yechib, tilim bilan yarab so'rganman. Jim turing deb keyin. Qoch deganmi? Ha, jinnimisan deb so'rgan. Aytdim, ayoting deganman. Keyin undan keyin o'zlariga ham yoqib qolgan. Endi masalanda endi o'zi og'zingizga olsangizda, orqaga qildirsangiz, amga qildirasiz, to'g'rimi? O'pishaveradimi? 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 Ha. Ikkalamizmi? Ha. Ha. Haligi militsiya ham orqaga qildimi yo qilmagan? Qilgan. Yo'q. Bir marta. Ha. Qaysinisi maza aytingchi? Ha? Qaysinisi maza bo'ladi? Orqada ham 200ga boradi, polniy. Ha. Oldinda ham. Ya endi o'zini haligi bilasiz farqini endi masalan ikki yoqdan yeb ko'rgansiz, og'izdan ko'kragidan ham yeganman desa yo yolg'on. Yo'q, ko'kragidan yeganman rost. Ko'krak katta-kattami yo? O'rtacha, normal. Ha, shunaqami? Qaysinisi maza? Har qala toshda hali yumshab ulgurmagan. Yo'q. Lekin qaysinisi maza aytingchi? Qaysinisi maza deyman? Orqa. Orqa maza? Qanaqasiga maza? Qanaqasiga maza? Qanday ichingizga kiradida, ichidagi narsaga xuddi bir narsa kirganda bo'lib. Ha, pastga kirsa unaqa bo'lmaydimi ustiga? Bo'ladi unda ham. Ha. Unda qanaqadir boshqacha. Qanaqa masalan?